Bismillah, birodarlar, endi lazer guruchlarimiz 9900 dan bo'lib ketdi. O'zbekiston haqiqiy Xorazm lazer guruchlaridan 5 ta bagajimizda kirib kelgan. 1 kilolik, 2 kilolik qilib qo'yganmiz. Buni sifatiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, akalar, siniqlari yo'q. Bunday qilsanglar, ba'zi lazerlarni qo'linglar oppoq bo'lib qoladi. Akalar, e'tibor berasizlar, xudo xohlasa yoqmasa qaytarib yuboraverasizlar degan lazerlarimizdan shu bo'ladi. Bemalol заказ beringlar, faqat birodarlar 100 kilo uchun chegirmani birini qilib tashladik. Koreya bo'ylab 9900 dan lazer guruchini topa olmaysiz. 100 kilo uchun yana bir marta qaytardim. Заказ berish uchun nomerlarimiz 010 bilan 3902 9991 ga telefon qilasizlar. Koreya bo'ylab bir kunda yetkazib beramiz. Xohlasangiz, Play Marketga kirsanglar, App Store'dan ham xudo xohlasa chiqib keladi. Amin Qassob deb yozsanglar, programmalarimizda ham xuddi shunaqa qilib qo'yganmiz. Koreyaga raketani o'qidek xuddi shunaqa tekpiklarimizni chiroyli qilib jo'natib beramiz. Akalar, sizlar uchun to'rtta, beshta bagajimiz kirib kelgan. Bu alohida, bundan tashqari ancha ko'p bo'ladi. Faqat sizlar uchun 100 kilogramm olib kirganman lazerdan 9900 dan. Любой programmangiz, любой do'koningizga kirib axtaraverasiz, bunaqa narxda yo'q. Faqat Amin Qassobda sizlar uchun, tamom.